Biz aytdik. Aks ettirish har doim birga birga bo'lish, birga bir tushish shartimiz. Ya'ni siz juda ham saxiy bo'lsangizda atrofingiz to'la ziqna odamlar bo'lsin. Yoki siz juda ham saxiy bo'lsangizda mehri daryo bo'lsangizda atrofingiz to'la g'azabnok odamlar, jahldor odamlar. Bu degani yo'q, buning aksi emas. Hozir ayni paytda siz shu holatdasiz. Umumiy olganda saxiydirsiz, mehri daryodirsiz. Lekin hozir sizni jahliz chiqib turgan holatingizda xuddi shu aksini berishadi. Xuddi shu narsani berishadi. Ya'ni ayni paytdagi aksingizni ko'rsatishadi. Butun umrlik aksingiz emas, ayni paytdagi aksingiz. Shu joydaman, aks ettirishdan qocholmaymiz. Yo ayni paytdagingizni ko'rsatadi, yo ichki holatingizni ko'rsatadi, yo umumiy holatingizni ko'rsatadi. Har xil ko'rsataveradi. Demak, ayni paytda siz ham jahldasiz, siz ham g'azabdasiz, siz ham qizg'anyapsiz, siz ham baxilsiz ayni paytda. Umuman olganda bir kishidirsiz. Lekin ayni paytda siz ham siqna bo'lib turibsiz. Shuni ko'rsatishadi. Yangi telefonni nosini nimastirib edim. Uyimni polisi o'zgartirsam ham nimastir qolib ketgan. Qismimni ko'rsatib turaveradi, bo'lmasa bo'lmasa o'zgartirilgan. Apparat polisi oxirgi versiyaga o'zgartirilgan. O'zimga nisbatan qizg'anchilikni ham o'zgina qismingizni ko'rsatib turaveradi. Aks qochib ketmaydi. Siz hozir atrofingizda to'la hamma sizga shart qo'yuvchi insonlar mi? Demak, siz shartlisiz. Ham o'zingizga, ham atrofga, ham aynan o'sha inson. Aks faqat bittaga ishlash shart emas. Sizga talab qo'yishyaptimi? Demak, siz o'zingizga talabchansiz, atrofga talabchansiz. Ham o'sha insonga talabchansiz. Sizdan okay, qizg'anchlikni ko'rsatyaptimi sizga? Demak, siz ham o'zingizga qizg'anchiqsiz, ham atrofga qizg'anchiqsiz, ham o'sha insonga qizg'anchiqsiz. Men muqaddasga aytayapti, erim pul bermay qo'ydi. Erim menga muomalasi o'zgarib qoldi. Umuman olganda bu muqaddasga shedri insonga kiradi. Saxiy insonga kiradi. Ko'ngli ochiq, hamma tomoni ochiq odam kiradi. Lekin hozir ayni paytda na o'ziga beryapti, na eriga beryapti, na atrofga beryapti. Shuning uchun hamma ko'rsatyapti. Hozir berilayotgan bo'lishi mumkin, yerlar $50 berilayotgan bo'lishi mumkin. Lekin $1000 bermayapti-da. Demak, shuncha o'ziga tomoni bor. Shuncha tomon qizg'anchiq o'ziga nisbatan, atrofga nisbatan va o'sha insonga nisbatan. Demak, siz ko'rasiz. Uyingizda, mashinangizda, eringizda, akangizda, ukangizda, direktoringizda, ishxonangizda ko'rasiz. O'zingizga nisbatan munosabatingizni, atrofga nisbatan munosabatingizni sizga berishayotganiga qarang.
atrof sizga qaysi munosabatda bo'lsa, demak, siz o'zingizga shunaqa munosabatdasiz. Kechagunda yaqin inson, juda yaqin inson menga ozroq qizg'anish bildirdi. Ya'ni men so'ragan narsani berishga qiynaldi. Endi qidiryapman o'sha joyda. Vaziyatdan xulosa chiqarishim kerak-ku. Qidiryapman. Nimaga bunday bunaqa holat ko'rsatildi? Men axir insonga munosabatim judayam yuqori-ku. Nega bunaqa munosabat ko'rsatildi? Ey, qarayapman. U insonga nisbatan munosabatimni o'zimdan ustun qo'ygan ekanman. Ya'ni men o'zimni birinchiga qo'ymagan ekanman. O'zimdan o'zimni e'tiborimni qizg'anganman. O'zimga o'zimni vaqtimni qizg'anganman. U insonga berganman. O'zimni dam olishim kerak paytda ham insonning mushiga yordam berganman, misol uchun-da. Dam olmagan, ya'ni men o'zimni ikkinchi o'ringa, uchinchi o'ringa qo'yganman-da. Birinchi bu narsalar qilinishi kerak deyapman. Yo'shamas, ozgina uxlamay turgin, mana bu narsalarni qilgin. O'zimni ikkinchiga qo'ydimmi, demak o'zimdan e'tibor, vaqt, mehr, sevgi bermadim, qistim o'sha joyda o'zimni. Va menga ko'rsatib berildi. Yo'q, bera olmaymiz sizga bu narsani deyildi. Men o'zimga qaytdim sekingina. Ko'rsatadi atrofimiz shunigin. Bu degani hozir munosabatda oxirigacha taqib turib tashish kerak degani emas. Siz o'zingizni ko'rib ketavering, vaziyatda shu joyda ishlab ketavering. Vaziyat o'z-o'zidan ishlanib ketadi. O'sha vaziyat oxiri voy, sen menga shuncha narsani bermading, men senga shuncha bersam bo'lish kerak emas-da. Stop, o'zimizga qaytamiz. O'zimizga hamma narsani qaytadan beramiz va vaziyat tiklanadi. Orqaga qaytamiz, aksi ishlab boramiz ustimizda va munosabat joyiga ketadi. Tushuntirdim. Mashinasini ko'pchilik adashtiramizda bizga berilgan sinov ekan, taqdir ekan, shunaqa bo'lishi kerak ekanda bo'ldi, yopamiz qozonni, shu odam shu tomonni ko'rsatish kerak ekanda, ko'rishim kerak ekanda, yoki shu orqali menga dars berilyapti, shu orqali sinov berilyapti, to'g'ri bu joylari ham ishlaversin. Lekin agar sinov boshqa qashqa desak, shu joyda yopiladi qozon, ishlanmaydi. Ya'ni siz o'zingizda ishlamaysiz bu joyda. Shundan qilib chiqarib yuborasiz odam bo'ldi. Shu orqali sinov keldi bo'ldi. Sabr qilsam o'tadi. Lekin vaziyat ishlamadim bunda. Har bir vaziyatda xulosa chiqarilish kerak. Ya'ni chalkashib ketishimiz kerak emas. Bitta buvi aytyaptilar-da. Mana ikkilarini birini kelin mashinaga tushdi, qo'lda kompyuter yana sumkalar.